O bitliqi, krossovkamni yesh, ming marta aytganman kiyma deb. Bolaga qarab kerak, beraman sasiq patinkangda. Bu yoqqa kiy dedim. Mani maykam kim kiydi? Mana, shumi futbolka? Просто seni futbolkang kengda katta dovcha terishga zo'r aka. Yecha ustingdan. Ay, yechaman. Hey! Mandan kiyim ko'rmadilaringmi? Dildora aka, yangi koptok yasadim, o'ynaymiz. Bor yo'qol, vaqtim yo'q mani. Shkopda yo'q, oyog'imda yo'q. Солнышко, носки. Man hozir sasiq narsaga hech kim o'ynagani yo'q. Kuchga kerakmi u? Nimasi sassu? Ey Shahlo, nimaga tuflimni orqasini bosib kiyapsan? Akillama, choydamlab kelay, beraman shu qiyshiq tuflingda. Hali shunaqami? Bemalol bosib kiyaver. Shu seniki. Mana. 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 Qo'shni, ketmonlaringiz kerak edi, qo'shni. Mana. Mana qanday? Yoqyaptimi? Ne astag'firullah. Yo to'ba to'ba. Yo Rajab tog'a, siz noto'g'ri tushundingiz. Kim o? Kim uraman? Uraman. Rajab tog'a. Aka, bitta ko'ylaklardan berib turinglar, maktabga sahna ko'rishga kerak edi. Mana bo'larkan odam qo'shib so'rasa. Bor olib kel. Сию минуту. Солнышко, yangi kolleksiyadan. Olib kel. Mana. Ma. Rahmat aka. Man ko'ylagingni rahmat. Arzimaydi. Nima qildingiz buni, Солнышко? Sahna ko'rinishi kerak dedim-ku, maktabda shim bilan o'ynadim-da, ana tuxum beradi boshiga. O'sha joyi. Ах ты тупой, bu yoqqa kel. Qo'rqib ketdim. Qo'shni qishloq bilan 9 ga 11 futbol o'ynaymiz. Tushunyapsanmi? Sen himoyada turasan. Men hujumda. Yo'q, man вратарь Ey. bo'lay. Ketdingga qoq, ey. Tushunmadim, meni sportivkammi? Yo'q aka, mani sportivkam bu. Lekin manikiga o'xshamaydi. Sen bittiqi jonimga tegding. To'xta. Kiyma ikkinchi sportivkammi? Ketdan dabdalasi chiqib ket, kiyma boshqa. Yaxshi qoling, krossovka. Yo'qolaring, yo'llaring, tiqib kiyimlaringni bitta butada aytib qo'yay, chala bosib ket hammang. Shahlo to'xta, yana oyoq kiyimim kiydingmi? A bitta oyoq kiyimga shunchami? Singlim kiysang kiyaver, просто oyog'im terlaydi. Ha, oyog'ing terlaydimi? Unda mana senga aka ekodiray. Oyog'ingni yaxshilab yuvib, quruq oyog'ingga sepgin, 7 kun umuman terlatmaydi. Agar kuchli terlasang, bunisidan sep, o'rtacha terlasa bunisidan sep. Qani yotchi, братчика. Ma. Любой aptekadan kirib so'rasang bo'ladi. Ha, amaki keling, tinchlikmi? Sigirlarimiz kecha kiyimni olgandi, maragacha bor edi bitta. Shu berish niyati bormi yo'qmi uni? Nima qilishim kerak? Kiyimlarni yechib oldinglar-ku. Endi amaki singlim sal sho'xda. Qani, keling ichkariga. Ey, yiqil. Keling. Keling endi.